Jami do'stlar, yutuqlarimiz 160 dona, 2000 rubldan 100 ta pul kamertlari, 3000 rubldan 58 ta pul kamertlari va O'zbekistonda 8 sotili uchastka 8000 dollar bahosi va Spark avtomobili akajolarim. Va Moskvadan Volkswagen Polo. Agar kimdakim Volkswagen'ni Polo'ni yutsa, xolasalar Spark alishtirib beramiz, xolasalar pulini beramiz akalar. Tanlaling omadni. Ekranda ko'rib turasizlar, karta nomerlari, ushbu karta nomerlarda WhatsApp, Singapore, hammasi ochilgan 500 rubl atiga yuborasiz, chekini WhatsApp'ga yuborasiz, ismingiz, telefon nomer. Omadlaringizni bersin, omadli insonlar. Yoshlar, nima qilyapsizlar? Ha, shu stringlar. Assalomu alaykum akalar. Yomon kutganlarga. Uzilliga akajonlar. Hech qanaqa videolar yo'q, og'rib ketdi. Mana shunaqa videolar ko'payib ketganligi uchun sizlarga shunday videolarni qilishlikka qaror qildim akajonlar. Lekin xafa bo'lish bo'lmasin. Lekin yomon kutdilar, lekin gapirishim kerak emas lekin.